Assalomu alaykum. Efirda xalqaro hayot dasturi Amerika ovozi studiyasida men Odil Ro'zaliyev. Bugun 2-iyul dushanba. Tramp ma'muriyatining chegaradagi migrantlarni farzandlaridan ayirish siyosati mamlakat bo'ylab noroziliklarga uchradi. Shanba kuni qator shaharlarda namoyishlar o'tgan. Eng kattasi Washingtonda Oq uy qarshisida bo'ldi. Namoyishchilar oila bir bo'lishi kerak degan shiorlar bilan chiqib, Trump ma'muriyatidan noqonuniy migrantlarga nisbatan mutlaq toqatsizlik siyosatiga chek qo'yishni talab qildi. Bu siyosatga ko'ra chegarani vizasiz kesib o'tganlarga qarshi endi jinoiy ish qo'zg'atiladi. Biz muhojirlar mamlakatimiz, doim shunday bo'lganmiz. Endi esa bu yomon narsa bo'ldimi? Immigratsiya yomonmi? Shunday deb o'ylash odatiy holga aylanayotgani meni xavotirga solmoqda, dedi Ogayolik bu namoyishchi. Aprel oyida Oq uy qabul qilgan hozirgi siyosat natijasida 2,5 mingdan ziyod migrant bola ota-onasidan ajratib qo'yildi. Jamoatchilik noroziligidan so'ng prezident Tramp iyun oxirida oilalarni qovushtirishni buyurdi. Federal sudya hukumat bunday amaliyotga chek qo'yishi kerak degan qaror chiqardi. Adliya vaziri Jeff Sessionsning aytishicha, Amerika janubi-g'arbiy chegarasida yuzaga kelgan vaziyat chegarani noqonuniy kesib o'tganlarni jazolashni taqozo etmoqda. Ba'zi namoyishchilar, siyosatchilar va rasmiylarni ularning o'zlari ham muhojirlar avlodi ekanini tan olishga da'vat etdi. Ularning ota-bobolari ham bu yurtga qayerdandir kelgan. Agar ular bu haqiqatni tan olishsa, masalaga fikrlari o'zgarishi mumkin, dedi Nyu-Yorklik Linda Marks Katz. Namoyishlar Nyu-York, Washington, Houston, Chicago, Los-Angeles va boshqa shaharlarda bo'lib o'tdi. Ichki xavfsizlik vazirligi ma'lumotiga ko'ra, oilasidan ayrilgan migrant bolalarning 500 dan ziyodi ota-onasi bag'riga qaytdi. Biroq 2047 nafari hali ham alohida saqlanmoqda. Tramp ma'muriyati rasmiylari bolalar qayerda saqlanayotganidan xabardor ekanini aytmoqda. Biroq advokatlar va faollar bu bayonotning haqiqatdan yiroq ekanini ta'kidlayapti. AQShda siyosiy bo'linish kuchayar ekan, siyosiy suhbat, munozara me'yori bo'yicha bahslar ham kuchaymoqda. Konstitutsiyaning birinchi tuzatishi so'z erkinligini kafolatlaydi, biroq me'yor haqida lom-mim deyilmagan. Tramp ma'muriyati noqonuniy migrantlarga qarshi mutlaq toqatsizlik siyosatini joriy etganidan beri Oq uy rasmiylarini ayrim oshxona va muassasalarda sovuq qarshilashmoqda. Masalan, ichki xavfsizlik vazirasi Kristin Nilsen yoki Oq uyning immigratsiya masalalari bo'yicha maslahatchisi Steven Millerni Meksika taomlari restoranlarida izza qilishdi. Virginiyadagi bir restoran egasi esa Oq uyning transgender shaxslarga nisbatan siyosatini qoralab, Trampning matbuot kotibasi Sara Sandersdan oshxonasini tark etishni so'radi. Prezident Tramp qo'lida ishlayotganim uchun shunday qilishdi. Bir-birimizning fikrimizga qo'shilmasligimiz mumkin, ammo buni oqibatlardan qo'rqmasdan qilishga imkon bo'lishi kerak, dedi rasmiy. Siyosiy bo'linish kuchaygan sari zaharxandalik ham kuchaymoqda. Prezidentlar tarixchisi va Trampning tanqidchisi Alan Lichtman bunda hozirgi davlat rahbarini ayblaydi. Trump essentially siyosiy odob degan narsa yo'qoldi. Trump siyosiy odobni oyoq osti qilish platformasida saylandi. Prezidentligi davomida ham shunday qilmoqda. Siyosiy raqiblarni qoraladi, masxara qildi, ularni yerga urdi, deydi Amerika universiteti professori. Siyosiy bo'linishni ommaviy so'rov natijalaridan ham bilsa bo'ladi. Demokratlar prezidentga qarshi birlikda, biroq unga qanday qarshi turish haqida fikrlar bo'lingan. Agar Oq uy ma'muriyatining biror xodimini restoran, do'kon yoki yoqilg'i shoxobchasida ko'rib qolsangiz, odamlarni chaqirib, ularni o'sha yerdan haydang, deydi demokrat kongressmen ayol Maxine Waters. Siyosiy raqiblarni kamsitishga da'vat etmaslik kerak. Bu to'g'ri emas. Amerikaliklarga xos emas, dedi demokrat senator Chuck Schumer. Jorj Vashington universitetida siyosiy nutqlar bo'yicha mutaxassis Michael Cornfielding aytishicha, siyosiy qarashlarini bildirmoqchi bo'lgan odam asosiy mavzudan chetlashmasligi kerak. AQSh konstitutsiyasining birinchi tuzatishi barcha turdagi so'z erkinligini, jumladan haqoratomuz nutqni ham himoya qiladi. Siyosiy sahnadagi asosiy kuchlar hozirda ana shunday ohangga berilgan ekan, umumiy muammolarni hal etishda bunday muloqotdan foyda bo'lmayapti.
Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Vashingtondan men Odil Rozaliyev. Xayr, salomat bo'ling.